Assalomu alaykum. Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bloger Zohir Jumayevman. Bugungi mavzuyimiz, xudo xolasa, bir kichkinagina desam xato bo'ladi. Bu juda bir katta mavzu. Jizzax viloyatining Yangiobod tumani hokimiga murojaat bu. Biz blogerlar mana shu kelgusi hafta chorshanba kunlariga Yangiobod tumaniga tashrif buyurmoqchimiz. Maqsadimiz mana shu tumanidagi Yangiobod tumanidagi sport maktabining sport zali, ya'ni o'sha yerda sport maktabi bo'la turib, bu yerda sport zal yo'qligi, stadion yo'qligi aytilmoqda ekan. O'sha masala bo'yicha o'rganishga bormoqchimiz. Hurmatli tuman hokimi, Yangiobod tuman hokimi, men sizni yaxshi taniyman oldindan. Siz ichki ishlardan chiqqan bir tajribali mana shu xodim edingiz ichki ishlarda. Va men bilaman o'sha bizlar vaqtida ishlagan paytlarimizda siz juda bir sportga mehringiz baland odamdi. Hozirgi kunda bilmayman. Mana shu holat bo'yicha sizdan bir izoh so'rab qolamiz. Nima uchun o'sha tumandagi sport maktabiga stadion qurib berilmayapti? Mana shu masala bo'yicha izoh so'raymiz. Chunki Yangiobod tumani asosiy aholisi o'sha sentrda joylashgan va gips joylashgan, men bilaman, u yerlarda vaqtida ishlaganmiz bizlar. Va aholisi mana shu narsaga muhtojligi bor deb o'ylayman. Chunki yoshlar bor bu yerda. Shu yoshlar uchun qurib bermasa, uni nima keragi bor? O'sha shuncha xarajatlar, shuncha nimalar. Asosiy maqsadimiz o'sha yoshlarni tarbiyalash bo'lgandan keyin ularni o'sha sport maktablaridagi jihozlar va o'sha sport maktabiga qarashli stadionlar, sport o'sha sportga taalluqli barcha masalalarni qilish kerak. Menimcha tuman hokimining tashabbusi ana shundagina kuchliroq deb bo'ladi deb hisoblayman. Xo'sh, bu masalada Jizzax viloyat hokimidan iltimos qilamiz mana shu masalaga o'zingizni, mana shu siz ham mana shu hurmatli Jizzax viloyat hokimi, siz o'qituvchi bo'lib, mana shu rektor bo'lib ishladingiz. Mana bilaman, siz mana shu ta'lim sohasiga juda bir mehringiz baland odam. Shuning uchun o'sha Yangioboddagi stadionga bir o'zingizni nazaringizni deydimi, ya'ni o'sha joyga o'zingizni o'sha nimangizni qaratsangiz, o'sha bor bilimingizni, borki bor kuchingizni o'sha joyga qaratib bersangiz, tashabbusingiz bilan, sizning tashabbusingiz bilan o'sha Yangiobod ahliga juda katta bir yordam qilgan bo'lardingiz, ya'ni yoshlariga o'sha stadion masalasida va o'sha stadion atrofidagi jihozlarga juda katta yordam bergan bo'lardingiz. U endi bizlarga, blogerlarga murojaat kelib tushyapti. Mana shu masalada bizlarni tashrifimizni kutishmoqda ekan aholi va ular bizga xatlar yuborishgan. O'sha masalada bormasak mana shu bo'lmaydigan ko'rinyapti va bizga iltimoslar anchadan bo'lyapti shu borishimizda. Hurmatli Ergash Alibekovich, mana shu sizdan iltimos. Shu Jizzax viloyati Yangiobod tumaniga o'z tashrifingizda mana shu stadion masalalarini hal qilib bersizda juda bir katta iltimos qilib qolardi o'sha Yangiobod tumani ahli. Bu men emas, o'sha tuman ahli, meni ham masalan shaxsiy iltimosim mana shu aholiga mana shu masalalarda yordam bersangiz. Chunki aholi bizga chiqyapti, sizlarni eshitadi deyapti. Mana shu masalalarda Yangiobod tuman ahliga yordam bersangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi. Mana shu masala bo'yicha xudo xolasa Yangiobodga chorshanba kuni biz blogerlar, men bir o'zim emas, bir qancha blogerlar o'sha Yangiobod tumaniga tashrif buyurmoqchimiz xudo xolasa. Endi chunki majbur bo'layapmiz, chunki u yerda holatlar bo'yicha o'sha bir necha bor chiqish qildik, yordam so'radik, lekin natijalar bo'lmayapti degan mavzular bo'lganligi uchun endi biz borib mana shu masalalarda o'rganishda va mana shu yuqori turuvchi rahbariyatlardan iltimos qilib qolardik. Bizda mana shu Yangiobod tumanimizga sport ta'lim vaziridan
va mana shu Yangobod tumaniga sizlarda yordamlaringiz. Chunki u yerda yoshlar juda bir bilimga chanqoq, mana shu bu yoshlarni mana shu sport bilan qiziqtirish va mana shu nima deydi, bu ham bir bandlikning bir turi. Mana shu sport bilan yoshlar qiziqqandan keyin ular ayrim yomon ishlarga bormaydi hech qachon, chunki sportga juda qiziquvchilar ko'p. O'sha masalalarda shu Yangobod tuman ahliga yordam berishlaringizni iltimos qilib qolardik. Mana shu ularning qiziqishi o'zlarining fikrlaridan, o'zlarining so'zlaridan bilinib turibdi. Juda bizga kerak mana shu dolzarb mavzu bo'lib turibdi degan masalalar ko'tarilgan. Mana shu bir sizlardan iltimos, xudo xolasa tashrifimizda bu narsaga oydinlik kiritamiz degan umiddamiz. Rahmat sizlarga.